Assalomu alaykum aziz Limon Plus kanal obunachilari, qadrli opa-singillar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugun biz sizlarga taqdim etayotgan bu liboslarimiz uyda va ko'chada kiyishga mos bo'lgan kundalik liboslardir. Liboslarimiz tikuvchilar ijodidan olingan. Bu liboslarni buyurtma asosida tikib berishimiz ham mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni kutib qolamiz. Albatta, keyingi videolarimizni ham tomosha qilib boring, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli, go'zal, maftunkor liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Savollaringiz yoki istaklaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz ham imkon boricha savol va takliflaringizga vaqtida javob qaytarib borishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlashingiz haqida yozib qoldirsangiz, istaklaringizni inobatga olgan holda keyingi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizda ham sizlarni kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.